Ha, Bobur aka. Ha? Yana shu yoqqa keldik. UFC Tashkent. Yuring. Men bu do'konni bilaman. O'zim Kamol opaga o'zim Amerikada butiklarda narsalar olib jo'natganmiz. Bu manga atir tayyorlaydi. To'xta, мужской ni ko'raylik. Bu yerda мужской i ham bor, женский si ham bor. Hamma mahsulotlar Amerikadan keladi. Soatlar bor ekan. Mana hoodilar bor, американский Gap kompaniya. Bizda jonli kadr. Kimga original atirlar kerak bo'lsa, Amerikadan keladi. Hech adashmaysizlar, chunki Kamol opa o'zlari Amerikada yashab, bu yoqqa tovarlar yuboradilar. Bor. Olmoqchisan sen? ham bor. Chanel olmoqchi. Kamol opa, kelishtirib bering. Manzilni ham aytaylik. Manzilni aytmoqchi bo'lsam, O'zbek film ko'chasi bor. Bilsanglar, Muqimiy ko'chadan shunday burilganda O'zbek film ko'chasida shunday chap qo'linglarda keladi. UC Tashkent. Hozir bir dunyo narsa olib chiqib ketaman man. Ol, ol, tez tez.